Kasbga o'rgatishning qulay tizimi 2 yil ichida o'z samaradorligini isbotladi. Bugunga qadar 3 mingga yaqin aholi 30 ta yo'nalish bo'yicha o'qidi, daromad manbayiga ega bo'ldi. Bu ko'rsatkichda ayollarning ulushi yuqori. Ayollar bandligini ta'minlash eng avvalo kasb hunarga o'qitishdan boshlanadi. Birgina Andijon shahridagi Ishga marhamat mono markazida bugunga qadar 2030 nafar ayollar 15 ta zamonaviy yo'nalishlarga o'qitildi hamda ularning bandligi ta'minlandi va bu jarayon hali davom etmoqda. Andijon mono markazi ochilganiga 1,5 yil bo'layotgan bo'lsa, chevarchilik yo'nalishiga talab kuchli bo'lganligi uchun yana qo'shimcha 2 ta yo'nalish ochildi chevarchilik bo'yicha. 200 dan oshiq tinglovchi kasbga ega bo'lib chiqishdi. Ulardan 25 tasi davlatimiz tomonidan subsidiya orqali mashinkalar bilan ta'minlandi. 16 tasi o'zlariga alohida tadbirkorlik ochib, alohida atelimot tashkil qilib, usta shogird yo'nalishida mahallalarida chevarchilik bilan shug'ullanishib kelishyapti. Qizlarimiz mustaqil ravishda chevarchilik qiladigan bo'lsa, topadigan daromadini gapirsam, endi tikish tezligiga bog'liq albatta, o'zlarini tikish sifatiga bog'liq birinchi o'rinda, yaxshi sifatli qilib ko'ylak tikib, masalan, klientga taqdim qiladigan bo'lsa, o'rtacha 100 mingdan topadigan bo'lsa, ham bir kunda 2-3 ta ko'ylak tikib qo'yishga bemalol vaqtlar fursati bo'ladi. O'rtacha daromadi 3 milliondan 5 milliongacha. Chindan ham, chevarchilik ayollar uchun eng munosib hunar. Shu sabab ushbu yo'nalishga bo'lgan talab kun sari ortyapti. 3 oylik o'quv kurslari davomida esa chevarchilikka qiziqqan opa-singillarimiz mato tanlashdan to turli bichimdagi ko'ylaklarni tayyorlashgacha bo'lgan jarayonlarga puxta o'rgatiladi. Hozir biz bu yerda nafaqat oddiy ko'ynak tikib qolmasdan ingliz tili, rus tili yo'nalishida tahsil olyapmiz. Tadbirkorlik yo'nalishida ham o'qitishyapti, uni yangiliklar o'rganyapmiz. 1,5 oy ichida bichib tikishni boshlab, o'zimizga ko'ylak tikishni boshladik. Birinchi bo'lib mana shu o'quv jarayonimizda shu ko'ylakni bichib o'zimga tikdim. Gap faqat ularni kasbga o'qitishda emas. Mono markazni tamomlagan ayollarning kelgusi faoliyati uchun ham imkoniyatlar yaratiladi. Maqsad ular hech bir qiyinchiliksiz daromad manbayiga ega bo'lsin. Mono markaz ochilishi hammaga manfaatli bo'ldi deb o'ylayman, chunki hamma uyda o'tirgan bekar ayol qizlar ish bilan, o'quv bilan ta'minlanmoqda. Davlatimiz tomonidan subsidiya asosida dastgohlar berilmoqda. Menga ham tikuv mashinasi berildi subsidiya asosida. Biz boshqa chevarga shogird tushib o'rgansak, 3 oyda 3 million so'm miqdorida o'rganishimiz mumkin edi. Bu yerda esa davlat tomonidan mutlaq bepul o'rganyapmiz. Dilafruz Mo'minova esa qandolatchilik yo'nalishini tanlagan. 2 oy ichida 60 xil shirinliklar tayyorlashni o'rgandi. Hozirda esa mustaqil faoliyat yuritmoqda. Uy sharoitida hozir shirinliklar qilyapman. Yangi yil kunlari shirinliklar qildim, tortlar asosan. Kunimga 1 millionga yaqin topdim. Hozir uyda shirinliklar qilyapman. 40 50 ming foydasi bo'lib do'konlarga tarqatyapman. Mono markazda qahramonlarimiz kabi bepul kurslarda o'qib, mutaxassis sifatida shakllangan ayollar talaygina. 2022 yil holatiga ko'ra 2650 nafar fuqarolarimiz o'zi qiziqqan kasb yo'nalishlari bo'yicha bitirib chiqqan bo'lsa, shulardan 1673 nafarimiz xotin-qizlarini tashkil qilib, bular o'zlari qiziqqan elita parda hamda tikuvchilik, oshpazlik kabi yo'nalishlarini o'qib bitirib chiqib, o'z faoliyatini hozirgi kunda davom ettirib kelishmoqda. 400 nafar ayollarimiz hozirda o'quv jarayonlarini davom ettirib kelmoqda. O'quv kurslari mutlaqo bepul hamda amaliyot jarayonlari uchun kerak bo'ladigan xomashyolar davlatimiz tomonidan ajratiladi. 2022 yilda qariyb 60 nafar xotin-qizlarimizga dastgohlar xarid qilish uchun davlatimiz tomonidan subsidiya hamda imtiyozli kreditlar ajratildi. E'tiborlisi talabdan kelib chiqib yangi yo'nalishlar, qo'shimcha darslar yo'lga qo'yilyapti. Bir so'z bilan aytganda, markaz og'ir sharoitdagi ayollarning maqsadlari sari qanot bo'lmoqda.